Mana endi hozir bir qancha misollarni ko'rib chiqamiz. Birinchi misolimizda demak, mana bu funksiyani hosilasini topishimiz kerak ekan. Demak, hosilani biz termindan bilamiz. Biz nima qilishimiz kerak ekan? dy taqsim dx ni topishimiz kerak, to'g'rimi? Ya'ni x imiz ozgincha o'zgaradigan bo'lsa, y imiz qancha o'zgaradi? Mana mana shuni topishimiz kerak. Demak, u qaysi formulalar topilardi? Biz oldingi darsimizda ko'rdik. Limitni topishimiz kerak. Ya'ni h masofamizni 0 ga intilib borish kerak, to'g'rimi? Va mana hozir biz suratda biz nima hosil bo'ladi? fx plus h hosil bo'ladi. Minus fx, ya'ni bu delta y imizga teng, to'g'rimi? Demak, mana shu suratdagi ifodani biz h ga bo'lishimiz kerak. Ya'ni x imiz ozgina o'zgaradigan bo'lsa, 0 ga yaqin bo'lgan qiymatda o'zgaradigan bo'lsa, ushbu nisbat nechiga teng bo'ladi? Mana mana shu hosilasini ifodalaydi. Demak, hozir mana yozamiz. Demak, limit deb yozamiz. H intiladi 0 deymiz-a. Ana endi bizning funksiyamiz nechiga teng? Funksiyamiz x kubga teng, to'g'rimi? Demak, hozir biz x o'rniga x plus h olishimiz kerak birinchi bo'lib, to'g'rimi? Demak, bizda x plus h ni kubi hosil bo'ladi, ayrilgan. Ana endi funksiyamizdan o'zini ayirib tashlashimiz kerak. X kub bo'ladi. Maxrajida bo'lsa bizda h qoldi, to'g'rimi? Mana agar qaraydigan bo'lsak, agar biz hozir h ga 0 beradigan bo'lsak, unda maxrajida bizda h 0 bo'lib qoladi, to'g'rimi? Lekin biz 0 ga bo'lishimiz mumkin emas. O'shaning uchun biz ozgina soddalashtirishimiz kerak. Hozir agar kubni ochib yuboradigan bo'lsak, bizda nima hosil bo'ladi? Mana hozir limitni o'zini qoldirib turamiz hozircha. Demak, a plus b ni kubi nechiga teng bo'ladi? X kub plus 3x kvadrat h plus 3xh kvadrat plus h kub bo'ladi, to'g'rimi? Agar bundan hozir x kubni ayiradigan bo'lsak va hammasini agar biz h ga bo'laveradigan bo'lsak nima hosil bo'ladi? Demak, x kublar qisqarib ketadi bizda, to'g'rimi? Hozir suratini ozgina soddalashtirsak, hozir nima qilsak bo'ladi? Hozir agar bundoq qaraydigan bo'lsak, h lar qolsin tashqariga chiqarib yuborsak bo'ladi, to'g'rimi? O'shanda suratda nima hosil bo'ladi bizda? O'shanda limit deb yozib turamiz. H 0 ga intilganda suratda o'shanda bizda h qolsin tashqariga chiqaradigan bo'lsak, bizda 3x kvadrat plus 3xh plus h kvadrat hosil bo'ladi, to'g'rimi? Maxrajida bo'lsa h hosil bo'ladi. Ana endi suratdagi maxrajidagi h lan qisqartirib yuboradigan bo'lsak, biz maxrajidagi 0 ni ketkizib yuborgan bo'lamiz. O'shanda bizga nima hosil bo'ladi? O'shanda bizga oddiy ifoda hosil bo'ladi. Limit h 0 ga intilganda, demak, oddiy ifodani topishimiz kerak ekan. 3x kvadrat plus 3 xh plus h kvadrat hosil bo'ldi, to'g'rimi? Agar h o'rniga hozir 0 beraveradigan bo'lsak, bizda mana bu ikkinchi va uchinchi hadlarimiz qisqarib ketadi va o'shanda bizda nima qoladi? O'shanda bizda 3x kvadrat hosil bo'ladi. Ko'rdinglarmi? Demak, mana bu funksiyamizdan hosilasi, ya'ni fx ning x kubi hosilasi f shtrix x imiz nechiga teng bo'lar ekan? 3x kvadratga teng bo'lar ekan. Tushunarliga, mana endi keyingi misolimizga qaraymiz. Keyingi misolda ham hozir xuddigi boyagi usuldan foydalanamiz. O'shanda bizga nima hosil bo'ladi? O'shanda yozamiz. Mana limit h imiz 0 ga intilishi kerak ekan. Mana endi hozir suratda nima hosil bo'ladi? Demak, mana shu funksiyamizga hozir biz x o'rniga x plus h yozishimiz kerak. Demak, nima hosil bo'ladi bizda? X plus h minus, ana endi funksiyani o'zini ayirishimiz kerak. Ildiz osti x hosil bo'ladi, maxrajida h. Ko'rdinglarmi? Yana maxrajida hozir 0 hosil bo'ladi. O'shaning uchun maxrajidagi h ni yo'qotib yuborishimiz kerak. Uning uchun nima qilamiz? Uning uchun hozir suratini ham maxrajini ham bitta songa ko'paytirib yuborishimiz kerak. Agar yaxshi qaraydigan bo'lsak, hamda bizda a minus b berilgan, to'g'rimi? Agar mana buni a son deb oladigan bo'lsak, buni b son deb oladigan bo'lsak, bizda a minus b berilgan, to'g'rimi? Ana endi hozir suratini va maxrajini a plus b ga ko'paytirib yuborishimiz kerak. Ya'ni necha bo'ladi a plus b imiz? Ildiz ostida x plus h plus ildiz ostida x bo'ladi, to'g'rimi? Mana mana shuni ko'paytirib yuboradigan bo'lsak, keyin bizda nima hosil bo'ladi? A kvadrat minus b kvadrat hosil bo'ladi. Ko'ramiz keyin nimani berar ekan bu. Hozir buni hisoblab ko'ramiz. Demak, suratini hozir biz x plus h plus ildiz ostida x ga ko'paytiramiz va maxrajini ham xuddi shu songa ko'paytiramiz, to'g'rimi? Maxrajini hozir xuddi shu songa ko'paytiradigan bo'lsak, bizga nima hosil bo'ladi? Bizda hozir mana ko'ramiz. Barobar deymiz, limitni o'zini yozib turamiz hozircha. Limit h 0 ga intilganda hozir maxrajini qaraymiz. Maxraji o'zi qoladi, to'g'rimi? H ko'paytirilgan ildiz ostida x plus h plus ildiz ostida x hosil bo'ldi. Suratda bo'lsa a kvadrat minus b kvadrat hosil bo'ladi. Ya'ni mana birinchi hadimizning kvadrati, birinchi hadimizning kvadrati minus deymiz, ikkinchi hadimizning kvadrati ildiz ostida x kvadrati. Demak, ildiz bilan kvadratlar qisqarib ketadigan bo'lsa, bizga nima hosil bo'ladi? Hozir ko'ramiz. Demak, yozamiz limit h 0 ga intilganda maxrajida bizga nima hosil bo'ldi? Maxrajini hozircha o'zini yozib turamiz. X plus h plus ildiz ostida x hosil bo'ldi. Suratda bo'lsa bizda x plus h minus x hosil bo'ldi, to'g'rimi? Ana endi biz nima qilsak bo'ladi? Biz hozir x bilan minus x ni qisqartirib yuborsak bo'ladi, to'g'rimi? X bilan minus x qisqarib ketadi, o'shanda bizda suratda nima qoladi? H o'zi qoladi, to'g'rimi? Ana endi suratdagi h ham qisqartirib yuborsak bo'ladi maxraj bilan, o'shanda bizda nima hosil bo'ladi? O'shanda bizda
1 taqsim, hozir limit dozini yozamiz. Limit h intilayotganda 0 ga. Bizga nima topishimiz kerak ekan? 1 taqsim ildiz ostida x plus h plus ildiz ostida x ni topishimiz kerak ekan. Tushunarlimi? Ana endi h ga 0 bersak bo'ladi. Agar h ga 0 bera oladigan bo'lsa, bizga nima hosil bo'ladi? Bizda 1 taqsim ildiz ostida x plus ildiz ostida x hosil bo'ldi. Ko'rdinglarmi? Mana 0 dan qutuldik. Agar ozgina qisqartirib oladigan bo'lsak, bizda 1 taqsim 2 ildiz ostida x hosil bo'ladi. Tushunarlimi? Demak, mana mana funksiyamiz hosilaviy funksiyasi, ya'ni f shtrix x imizni nechiga teng bo'lar ekan o'shanda 1 taqsim 2 ildiz ostida x ga teng bo'lar ekan. Buning geometrik ma'nosi nima degan? Buni geometrik ma'nosi agar biz hozir x ga 1 beradigan bo'lsak, masalan, x imiz agar 1 bo'ladigan bo'lsa, mana mana shu nuqtadagi urinmani burchak koeffitsienti nechaga teng bo'ladi? Unda urinmani burchak koeffitsienti 1 taqsim 2 ga teng bo'ladi, to'g'rimi? Agar masalan, x imiz 4 bo'ladigan bo'lsa, mana mana shu nuqtada ushbu funksiyamizdagi chizilgan urinmani burchak koeffitsienti nechaga teng bo'ladi? U 1 taqsim 4 ga teng bo'ladi, to'g'rimi? Agar x o'rniga hozir 4 beradigan bo'lsa, bizda 1 taqsim 4 hosil bo'ladi. Va mana shunday qilib istagan nuqtadagi istagan x qiymatidagi ushbu funksiyamizga tushirilgan urinmani burchak koeffitsientidan topsak bo'ladi. Tushunarlimi? Mana endi keyingi misolimizda biz funksiyaning grafigiga qarab hosilning qiymatini solishtirishimiz kerak ekan. Mana ko'rib turganimizdek bizda funksiya berilgan, to'g'rimi? Y da fx funksiyasi. Hozir mana x ning turli xil qiymatlarida hosilaning qiymatini topishimiz kerak ekan. Demak, x ga agar -7 beradigan bo'lsak, bizning hosilamiz nechaga teng bo'ladi? Mana -7 da ko'rib turibmiz, ushbu nuqtada agar biz urinma o'tkazadigan bo'lsak, taxminan quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi, to'g'rimi? Taxminan quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi. Ushbu to'g'ri chizig'imizning burchak koeffitsienti nechaga teng? Manfiy, to'g'rimi? Chunki u pastga qarab ketyapti. Ya'ni x imiz ozgina o'zgaradigan bo'lsa, y imiz kamayadi, to'g'rimi? O'shaning uchun bizning birinchi qiymatimiz, demak, manfiy ekan, 0 dan kichkina. Ana endi keyingisini qaraymiz. Hosilamiz -2 ga teng bo'lganda, agar mana shu nuqtadan to'g'ri chiziq o'tkazadigan bo'lsak, ya'ni urinma o'tkazadigan bo'lsak, uni burchak koeffitsienti nechaga teng? Ko'rib turganimizdek, to'g'ri chizig'imizning burchak koeffitsienti musbat, to'g'rimi? Chunki o'suvchi. O'shaning uchun f'-2 0 dan katta bo'lar ekan. Demak, bizning javobimiz necha bo'ladi? Demak, -2 dagi hosilasi -7 dagi hosiladan katta bo'ladi. Tushunarlimi? Bu birinchi misolimiz. Ana endi keyingi misolimizga qaraymiz. -9 dagi hosila. Mana -9 da agar biz urinma o'tkazadigan bo'lsak, mana mana shu to'g'ri chizig'imizdan burchak koeffitsienti minus nechigadir teng bo'ladi, to'g'rimi? Ana endi 0 dagi hosilasini qaraymiz. Agar mana shu nuqtadan o'tadigan urinmani burchak koeffitsientini topadigan bo'lsak, ko'rib turibmiz, u o'suvchi, to'g'rimi? O'shaning uchun musbat bo'ladi. Demak, qaysi biri katta bo'ladi? O'ng tarafdagi hosilamiz katta bo'ladi, chunki u musbat nechidirga teng? Musbat, masalan, 1 ga teng bo'lishi mumkin, 2. -9 da bo'lsa, burchak koeffitsient to'g'ri chizig'imizga kamayuvchi, o'shaning uchun manfiy hisoblanadi. Mana bu manfiy, bu bo'lsa musbat. Keyingisiga qaraymiz. -4 va 2. -4 da mana ushbu nuqtada agar urinma o'tkazadigan bo'lsak, ko'rib turibmiz, u haligacha yana kamayuvchi, to'g'rimi? Kamayuvchi, o'shaning uchun manfiy. Ana endi 2 da x imiz 2 ga teng bo'lganda mana hosil o'tkazadigan bo'lsak, demak, mana bunda urinma o'tkazamiz-da, u musbat, to'g'rimi? Ko'rib turibmiz, to'g'ri chizig'imiz o'suvchi. O'shaning uchun uchinchisida ham hozir o'ng tarafdagi ifodamiz katta bo'ldi. Va nihoyat oxirgisiga qaraymiz. Hozir agar x ga x 5 bo'lganda urinma o'tkazadigan bo'lsak, mana mana shu urinmani to'g'ri chizig'imizdan burchak koeffitsienti nechaga teng? Manfiyga teng, to'g'rimi? Chunki kamayib boryapti. Ana endi -1 ga qaraymiz. -1 da bo'lsa, u oshib boryapti. Yana bitta agar urinma o'tkazadigan bo'lsak, demak, uni burchak koeffitsienti, ya'ni mana shu to'g'ri chizig'imizdan tangensi musbat. Demak, birinchi ifodamiz musbat va ikkinchi ifodamiz bo'lsa manfiy ekan. O'shaning uchun -1 dagi hosila 5 dagi hosiladan katta bo'lar ekan. Tushunarlimi? Mana mana shunday qilib bizning funksiyaning grafigiga qarab u o'suvchimi yoki kamayuvchiligini bilib olsak bo'ladi. Tushunarlimi? Demak, misollarimiz qolmadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Endi keyin darsda ko'rishguncha xayr.